Oqibati yaxshi bo'lmasligini bilib turib, sarf qilingan so'zlarning olib kelgan dilxiraliklarini hisobga olgan holda mendan uzr so'rash uchun kelganlarga eshiklarimni yopdim. Mening hayotimda qasddan qilingan xatolardan keyin so'raladigan uzrlarga o'rin yo'q. Bilaman, hamma ham xato qilishi mumkin. Xato kechiriladi, lekin bunday og'ir xatoga yo'l qo'ymayman. Men ham xato qilaman va qilgan xatoyimni tushungan zahotim uzr so'rashni ham bilaman. Lekin og'ir xatoni qilib qo'yib, xuddi arzimas xato qilgandek til uchida uzr so'rab yurmayman. Ketishim kerak bo'lgan joyda ketishni bilaman. Men og'ir xatolarga qo'l urib, keyin kechirim so'rashga majbur bo'lgan vaziyatlarga sira tushmaganman. Hamma nima qilayotganidan xabardor edi. Qo'l urayotgan ishlari qanday oqibatlarga olib kelishini ham bilardi. Shuning uchun hech kim sinishini bilib turib, yerga tashlagan stakanidan suv ichishga urinmasin. Men ushbu jumlaga to'liq qo'shilaman. Singan qalbdan so'ralgan uzr uzilgan gulni suvga solishdek keraksizdir.